Yo'l meni chorlar yana va yana. Bugun yana tong o'tdi, allaqachon yo'ldaman. Ko'zlarimda sog'inch yashar, yuragimda o'ylam. Rizq deb yana rulni ushlab, ming chaqirimlarga jo'nadim. Men ketaman, lekin yuragim uyda, vatanda qoladi. Biz oilasi uchun umrini yo'llarga bergan odammiz. Qor ham ko'rdim, yomg'ir ham, tunning yolg'iz sukunatin. Ba'zan dardimni eshitardi faqat motorning ovozi. Hech kim bilmas kulganimning ortida qancha sog'inch va azob. Uyga olib borayotgani yuk emas, bolalarimning orzusi, rizqi. Bir kun rulni chetga qo'yaman, sochlarim oppoq bo'lar. Ammo ortimdan farzandlarim otam mar dedi deb aytar. Yo'llar meni charchatdi, lekin sindir olmadi hech. Men oddiy haydovchi emas, oilamning suyanchig'iman. Duo qiling yo'ldagi akalarga. Kimdir otasi, kimdir eri, kimdir farzandining qahramoni. Har qaytgan safar eng katta bayram. Uyga sog'omon qaytishning o'zi eng katta baxt.